Assalomu alaykum barcha-barchaga Mahmudjon kanalining obunachilari. Do'stlar, sizlar bilan Namangandamiz, Nora mashina bozorida. Akalar hozir Damas 1, Damas 2 larni, ko'proq Damas 1 larni ko'rsatganman. Ko'p akalarimiz anchadan beri zakaz qilayotgan. Bratishka Damas 1 dan qo'ymay qo'yding deganlarga bu videoda o'rtoqlar xuddi o'sha Damas 1, Damas 2 aralashtirib chiroyli qilgan. Eng balandligi akalar 2012-yil, eng pasti 96-yil. 2012-dan yo'q, 96-dan 12-gacha cho'tki qilib qo'ygan akalar. So'mda gaplashamiz faqat. 36 million, 38 million, 40 million akalar. 45 million deyapti aka, 5200 deyapti bitta Damas 2 ni, undan tashqari 10 million puli borga yangi yilga cho'kam deyapti. Mayli telefon qilsa maslahat qilamiz narsaga deyapti. Agar xohlasa deyapti, mayli joqqa javob beradigan bo'lsa 8 millionga ham kelishaveramiz deyapti. Xullas agar like klassni bosib qo'yasizlar, mana bunaqani kanalga obuna bo'lasizlar. Va green card haqida ma'lumotni ko'pchilik so'rayapti. Green cardlar o'kalar to'ldirilyapti. Green cardga aloqaga chiqib ko'rasizlar, mana shu ekrandagi nomerga murojaat qilsizlar, shaxsan o'zim green carddan ro'yxatdan o'tkazishga yordam beraman. O'zlariga to'tqinlar sog' bo'ylar aka. Mahmudjon doim sizlar bilan birga edi. Hozir Nexia'ga o'tamiz, keyin Matiz'ga o'tamiz, Spark. Xullas bugun kechga shu yerdamiz, kelaverasizlar. Sog' bo'linglar. Aziz yurtdoshlar, biz sizlarga Moskva, Sankt-Peterburgdan O'zbekiston va Tojikiston shaharlariga yo'lovchi tashish xizmatini taklif qilib qolamiz. Bizda avtobus, mikroavtobus va yengil mashinalar qatnaydi. Dokumenti yo'qlarga esa chegaradan o'tishga yordam beriladi. Telefon raqamlar ekraningizda ko'rsatilgan. Ha, aytgancha, Moskvadan Peterga taksi xizmatlarimiz ham bor. Musofirlik yurtdoshlarimiz, sizlar uchun Ummat sog'lar do'koni ajoyib xizmatlar taklif etadi. Bizning do'konimizda islomiy va boshqa sovg'alarimizni buyurtma qilishingiz mumkin. Dastlabkilarimiz 12 ta viloyat bo'ylab, ya'ni O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul bo'ladi. Buyurtma berish uchun ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Sizlar nomerlardan tabriklab xizmatlarimiz ham mavjud. To'y, tug'ilgan kun va boshqa tadbirlarga sizlar nomerlardan boramiz. Musiqalar, qo'shiqlar, gitarchilar bilan ota-onalarda va boshqa yaqinlar insonlarda she'rlar o'qib, chiroyli qilib, xursand qilib kelamiz. Bu xizmatlardan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Hoziroq buyurtma qiling, shoshiling. Bos, bular soqoli buncha uzun. Rostdan avizlandikmi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol, yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostdan ham molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bo'ri ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larni ketkizish, yijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. Akalar, bismillohir rahmonir rahim. Hozir akalar Namangandamiz, Nora mashina bozorida Damaslardan boshladik. Sizlarga birinchisi Kitayskiy Damasdan ko'rsatyapman akalar. Yili 2007. Ko'ryapsizlar mana sizlarga, stalnoy svetda, ash belini basi qop qora. Aka, kaltagi qanaqa buni? Top toza. Yurgani qancha? Akalar, top toza, radnoy 215 ming yurgan. Eshiklarini ligrovka qilish kerak. Hadavoy, korobka, motorlari-chi? Hamma yo'q, joy-joyda akar, muslari ham ekan, bexijolat demoqda. Mana ko'rar holatini, patologlarini, ko'rinishi ekan, bexijolat demoqda. Hamda avtomashina mana sizlarga. Bu eshik xullas ochilmayotgan akar. Qayerdagi mashina akar? Dokumentlar bitta uradi. Dokumentlarda muammosi yo'q, iz bosganni mashinasi aka. Telefon qilib, hop, ketaverasizlar. Xo'p, mana eshiklarning ko'rinishi, ashayda o'tgandek legrovka qilish kerak. Ichki holatlari bu yoq qushdan, xuddi Damas bilan pashtakar bir xil. Dalji kengroq ham shekilli. Narxi qancha aka? 3000 akalar kami bor. Variant yo'llarichi? Variant yo'q, kelishib olamiz, nasib bo'lsa. Variantga akalar gaplashib olamiz. Nechun pul borga? 1000 pul borga. Yo'q, nomeringizni aytib qo'ying. 90 li. 548. 85 77. Do'stlar, 1.5 ming atrofida puli bo'lsa, ukam maslahat qilib kelishamizda. Muddoz aka,
aloqaga chiqinglar ekanlar. 8 ta telefon qilib. 2008 kraskasi qanaqa? 30% bor da. Yurgani necha? 500 mingga yaqin. Agar 500 mingga yurgan, 30% kraskasi bor, mana o'shining svetda. Mana sizlarga 12 razmer balonlari bilan Damas 2. Ha? Bo'ldi aka, Linono, Polik, mana akalar chiqib tushi joylari, afishkalari, holatlari, choklari, chixol, bar, torpeda. Aka, motor xadavoylari qanaqa? Mustovoz. Dokumenti ham zo'ri? Xudo xolasa hamma yo'q yaxshi, mustpust ovozlari chotki demoqdi. Va do'stlar, mana sizlarga holat ko'rinishi. Binonimlari, bu tomondan ko'rinishi, stoykalari, ana choklari, chixollar, ikki salon afishka, patologlar hamda bu holat bilan akalar, verxni barlarni ko'ryapsizlar. Oho, sveta diodlar bilan akalar. Yengil-yengil. Endi bular do'stlar menimcha benzinga yurmaydi. Shuning uchun so'rashdi, hojat yo'q. Mana orqa tomonlarini ham ko'ryapsizlar holatini. Va ukam pollarini ham qoldirmagan deganlarga pollar akalar obezatelni ko'riladi. Ko'ringlar. Hop, akalar, ko'rib o'tirmasdan bitta-bitta like'ni klassda bosib qo'yinglar va boshqa do'stingizlarga jo'natib qo'yinglar. Ana choklarimizni ko'rinish akalar. Ancha-muncha mana bunaqa joylari bor. Atak mashinani holati yiliga nisbatan endi akalar normal desa bo'laveradi. Ana salonlarimiz, afshipka, patolog, mojuf kolonka, hammasi akalar. Ko'raverasiz. Qani narxini necha pul dirakin? Kraskasi 30% dedingiz-a? Narx qancha buni? Buni narxi 5,5 ming kami bor. Variantga berasizmi? Barterchi. Barterga ham berilmaydi, variantga ham berilmaydi, bankga beraversiz kerak-a? Beraman. Naqdga berishni pastachi. 5 ga beramiz. 5 ga beriladi. Telefon nomeringiz? 94. 342. 242. 22 72. Ukam hamma yo'q behijol deb dokumentlari ham mashina 5 ga bo'lsa berib olaman demoqda. Aloqaga chiqib olib ketaverasizlar akalar. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Necha yili? 97. 97-yil ishlab chiqarilgan Damas 1 do'stlar, ko'ringlar. Oppoqqina bitta oldi eshikda bor, oldida xolos demoqda, zigzaglari butun. Kraskasini aytdim o'rtoqlar, endi yurgan ular so'ra men ko'raylim, mendan ham katta. Va avtomashina mana. Aka, motorlari qanaqa? Mo'z, korobka, jim. Bolalar 4ta bola, ya'ni. Javobi? Mana akalar, ko'raverasizlar. Qayerdagi mashina? Namanganni. Namanganni mashinasi. Ham yo'q ekan, behijolat demoqda va bu tomondan ham sizlarga ko'rinishi, tomlarning ko'rinishi, bu holat, eshiklarimiz, kojinni afshib ke mana bunaqangi o'rtoqlar. Xo'p, benzin yurmasa kerak-a? Benzin yurmaydi do'stlar, mana. Ko'ringlar stokalarini, linonun polik hamda bu tomondan chixollari, patolog afshibkalarining ko'rinishi. Bo'lora, ustaga bir qator tekshirib olsa ukam yuraveradi demoqdim. Atak mashinani holati, ko'rinishi va bu tomondan ham mana holatini ko'rib bahosini berasizlar do'stlar. Damas bir so'ragan birodarlarimizga. Yaxshi. Ichki salonlarimiz do'stlar mana orqa tomonlar, ya'ni o'sha stokalarning ko'rinishlari. Aha. Va bu tomondan ham ko'rib o'zi aytinglar. Xo'p. Xo'p, yaxshi. Va pollar akalar. Pollarimiz mana. Pollarimiz polni shumki akalar. Chixollarimiz, afshipka, patologlarimiz ana sizlarga holati va bu tomondan ham ko'rinish. Narxi qancha buni, brat? 39 million kami bor. Ha, kam bor. Variantga berasiz. Yo, variantga berman. Barterchi. Barter ham yo'q, faqat naqd. Faqat naqd. Bo'laveradi. 29 milliongacha. Yo. Bilasizmi? Ha. Bo'laveradi. Bir telefon qilishdimi, nima de? Oshna og'aynilar qildimi, mancha deb turishdi. Nomerda ayting. 93 lik. 232. 13-25. Akalar, aloqaga chiqamiz. Bozoringiz bersin aka. Hurmatli vatandoshlar, mana sizlarga avtomashina. Chokko suyetdagi Damas ko'rganmisizlar, ko'rmagan bo'lsangiz akalar, men Namangandan ko'rsatyapman mana sizlarga. 99 akalar, 12 balon, polnik kraska aka. Polnik kraska, kaltaylar, shpakrovkalar bo'lsa aytib qo'ying. Yo'q, yo'q. Bunaqa joylar akalar, yo'q, hamma yo'q, chotki akalar. Behijol telefon qilaverasiz. Oldi orqa kaltak yo'q-a? Qayerdagi mashina? Ha? Shaharda mashinasi. Dokumentlar bitta uradi aka. Mana do'stlar, linonim, sidenya chixol, eshiklarimiz afshipka,
Hamda avtomashina mana sizlarga ko'rinishlari, ichki salon, stoyka, shipka, kataloglarning holati bo'laveradi. Aka motor, xadavoy, korobka, muslarida ovozlari. Musda? Korobkalar jimmi? Korobkalar yaxshi o'rdi. Ha, ko'ryapsizlar. Endi do'stlar, benzin yurmasa kerak a? Pechkalar ishlaydimi, pechkalar? Pechkalar ishlaydi do'stlar, mana chaklarini ham ko'ryapsizlar holatini. Bu tomondan aka, yaxshi. Behijoda bo'lgan demoqda mana. 12 razmer balon, temir metan gaz balon. Orqa tomonlari mana do'stlar holatlari. Mana bunaqa mana sizlarga chokka suyetda kelar. Ko'ylar holatini va bu tomondan ham ko'rishlar mumkin holatini. Sidinya chiqqan. Stoklari do'stlar, mana bu tomondan ham ko'rishlar holatini. Yaxshi. Uka jonim deganlarga pollarini ham mana sizlarga pollarining holatlari. Sizinchi holsto kaf shipka patolog kaf shipka pollari yaxshi. Narxini nechi pul deyapsiz buni? 45 million kami bor. Variantga berasizmi? Agar 30 million bo'lsa beramiz. Ye? 20 million bo'lsa-chi? Yangi yilga chuzib yoraman deyapti. Qolgan 3 oyga bo'lyapti shunda. Maslahat qilamizmi? Telefon nomeringizni ayting. 97 li. 427 66 01. Do'stlar, 20 million puli bo'lsa, mayli ukam deyapti, yangi yilgacha maslahat qilib beraversa bo'laveradi. Atak naqdga o'sha gap 45 million so'm aka. Telefon qila olasizlar, ana Damas 1 ni 2 qilingani sizlarga. Olib ketamiz yengil-yengil jigarlar. Navbatdagisi do'stlar, 2005 40% kraskasi bor, rangi oppoq Damas 1 do'stlar. Xo'p, aka, yurgani qancha buni? Yurgani 355 ming yurgan. Kaltagichi. Kaltaga ozmi? Nomiga aytibdi, unaqa kalta udari yo'q. Suvagi butun, ha? Teshirtirib olaveradi. Unaqa udari yo'q, suvagi butun, teshirtirib olishga gaplashaveramiz. To'tta bilan yap yangi 12 o'rtoqlar nikel kalpaklar bilan mana sizlarga holati avtomashina salonlarimiz do'stlar mana. Linonun Polux degan chexol chiqib tushi joylari tarpeda. Bu tomon afshipka, patolog, aha, yaxshi. Motorda rasxud, musto ovoz. Mustchi must. Musto ozmoz bor do'stlar va mana sizlarga ko'rinishi, stoykalari, choklari, linonun Polux chexol, afshipka, patologlarimiz ham ko'rinish holatlari. Aha, bo'laveradi. Hamda vatandoshlar, ko'ringlar mana. Tomondan akalar temir metan gaz balon yaxshi va bu holatlarini akalar ko'ra olasizlar. Tejonim deganlarga ko'ringlar. Bu 2005 ekan aka. Bollar ham. Bu siz qayda bergan mashinami aka bu? Ha, o'zim saylab bergan mashina. Dokumentlarga o'kilar javob yurishtirishi. Kim ketaman desa, narxlar O'zbekistondan Moskvaga yetib borguncha 900 ming so'm. Avratni Moskvadan Buxoroga kelishingizda 5000 rubl. Ishonchli 100% avtobuslarimizga garantiya. Hammasi Messa bilan kelinadi. Bemalol, hammasi ishonchli, garantiya. Kim qayerda bo'lmasa, hamma sog'omon bo'lsin, hamma manziliga sog'omon yetib olsin. Bexijolat akalar, muammosi yo'q, telefon qilib olib ketaverasiz. Bo'laveradi akam. Narx qancha? Narxi 45 million aka. 45 million kami bor. Variantga? Yo'q, varianti yo'q hali. Yangi yilgacha berishyapti akalar, menda 10 million, 15 million puli bor. Siz bermaysizmi? Faqat naqdga. Bo'laveradi akam. Necha pul endi bir mo'ljal aka? 35 million. Yo'q, 45 million ekan, bor 40 millionlar tegida gaplashamiz. Telefon nomeringizni ayting. 97lik. 97lik. 681. 681. 95. 95. 99. 99. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar, aloqaga chiqib olib ketamiz. Bu kimdan akalar? Reklama qo'shib qo'yaymi? Do'stlar, 96-yil ishlab chiqarilgan mana sizlarga Damas 1. Ko'ringlar holatini. 12 balonlarimiz bilan aka turishi baklajonovi svetda akalar. Hop, aka kraskasi kaltagi? Kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q. Motor, xadavoy, korobka, must. Musta xiyal bor. Ha, korobkachi. Qayerdagi mashina? To'g'ri. Qayer? To'raqo'rg'on. To'raqo'rg'on. Mu o'zining rangi radnoy? Polni kraska bo'lmagan. O'zining rangi radnoy o'rtoqlar, o'sha baklajonli zavodskiy rangi, kaltagi yo'q ekan demoqda. Salonlarimiz mana do'stlar sizlarga linonumlar qilib qo'ygan, poliklari bor, chexol bor. Eshiklarimiz agar kojinli mana bunaqangi afshipka pilus akalar mana bunaqalar qilingan. Xullas ana sizlarga stoykalari bu tomondan holati yaxshi. Aha.
Hop akalar, kojinni bar, chexol, stoyka, shipka, pataloglarimiz, ko'rinishlari. Bo'laveradi, behijolat. Motorda rasxot aka. Qadavoylar, karobkalar. Hamma yo'g'i yaxshi akalar, yoqdan yoqgacha behijolat akalar yuraverasiz. Pechka ishladim, pechka? Pechka o'chirib qo'yilgan. Pechka o'chirib qo'yilgan. Ulatib olish kerak ekanda? Bo'laveradi, benzin yurmasa kerak endi bu. Yo'q, akalar, hamda avtomashinaning u tomonidan ham mana ko'rinishlari. Va do'stlar orqa tomonlarini ukam deganlarga mana ko'rasizlar holatini. Baklajon svetda radnoy. Akalar, hani pollarini uka jonim deganlarga. Aka, ashni ushlab turasizlarga ham men pollarni bitta ko'rsatib qo'yay akalarga. Mana vatandoshlar pollari 96. Ha? 96 va choklar. 38. 38 million. 38 million so'm kami bor akalar. Variantga berasizmi aka? Yangi yilgacha bermaysizmi? Faqat naqd. 30 millionga berasizmi naqdga? Nomerda ayting. 99. 99. 630 0508. Akalar, aloqaga chiqamiz. 38 million kami bor. Faqat naqd pulga gaplashamiz akalar. Damas 1 baklajon svetda, suvagi butun, kraskasi radnoy demoqda. Telefon qilib olib ketinglar. Damas 2 da davom etamiz. 2012 do'stlar. Narigisi ham sizdanmi? Ha? Bo'ldi. Xullas, akukalarning mashinasi o'rtoqlar, sizlarga hozir birinchi mana kraskasi necha qancha aka buni? Kraskasi bir 10% bor. 10% bor. Yurganichi? Yurgan 260. 260 ming yurgan, 10% kraskasi bor. Balonlarimiz 12 razmer do'stlar, mana ko'ringlar. Hamda salonlarning ko'rinish holati. Salonlar linonum, polik, chexol akalar, torpeda va afshipka, stoyka afshipka pataloglarimiz do'stlar, hamda bu tomondan mana sizlarga holatlari, eshiklarimiz akalar, chiqib tushish joylari. Aka, motorda rasxot, qadavoy. Karobkalar ham jim. Karobkalar ham jim, hamma yo'g'i behijolat vatandoshlar. Aha, ichki salon, stoyka afshipka pataloglarimiz mana sizlarga holati. Bo'laveradi. Va vatandoshlar mana ko'ringlar holati. Pechka ishlaydi, brat. Pechka ishlaydi. Pechka ishlaydi, o'rtoqlar, hamma yo'q ishlaydi. Dokumentlarimiz mashinaning mana sizlarga o'zining egasidan, dehqondan o'rtoqlar. So'raysizlar, "Ey, brat, dehqondan bo'lsin" deb. Buni shunaqa akalarimizdan ko'rsatmoqdaman, akalar. Mana bu tomonlarimiz, stoykalarning ko'rinishlari yaxshi. Bu holat ko'rinish stoykalari yaxshi. Ha? Pollari ukam deganlarga, pollari. Bu tomondan ham pollarini ko'ringlar. Chexol, afshipka, pataloglarimiz yaxshi. Xo'p, qani pulini nima deydi dehqonni? Bratishka nima gap? Chorchamayapsizmi? Agar tomoq og'rib qolgan gripman ayib kelib yurmaysizlar. Narxi qancha ekan? 6200 ekan. 6200 kami bor. Variant? Ha, variant. Barter. Faqat naqdga. Bir bozor qildimi? Oshna og'ayni uyda? Ha, bo'ldi. Necha pulga beraman? 5000 kerak. Nomerda ayting. 97 lik. Aha. 591. Aha. 41 84. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. Bunisi necha aka yili? 2008 akalar bunisi. Bu ham mana akalarimizdan yurgani kraskasi 20. Yurganichi? Hozir o'zim ko'rib olaman do'stlar, yumshoq balon mana 13 mana kumxo. 14 kumxo o'rtoqlar, zo'r balon kumxo balonlar. Hamda mana sizlarga salonlarimiz o'rtoqlar. Dokumentlarga javob ham aka. Yurish turishlarigachi? Mustovoz yo'q, motor qilingan, 313 ming yurgan, magnitofon akar mana. Dokumentlari bitta o'radi, bittadan. Natarsa sanashga o'rtoqlar bitta o'radi. Pechkasichi? Pechka ishlaydi. Do'stlar, bundan buyog'iga pechkalarini ham so'raymiz, sababi uje qish kelyapti. Qishda bilasizlar, sovuq juda ham kuchli bo'ladi. Anda mana sizlarga ichki salon, bu tomondan pataloglarimiz ko'rinishi holatlari bo'ladi akalar. Va hurmatli vatandoshlar, bu holatlarni ham ko'rasizlar. U temir metan gaz balon hamda orqa tomonlarining ko'rinish holati. Flex, Milex hamma yo'qlar bo'lgan, orqaga pardalar tutilgan o'rtoqlar hamda akalar. Mana pollarni uka jonim deganlarga bu tomondan choklari, stoykalari yaxshi hamda bu tomonlari ham yaxshi. Mana aka, pollarni ko'rasizlar.
Aha, yaxşı. Holati. Hop. Buni narxi qancha, akam? 5000, kami bor. Variantga berasizmi? Naqd bo'lsa yaxshi, bir 42 qiruvchilarga berasizmi naqdga? Maslahat qilamiz, o'zimning bergan mashina. Telefon nomeringizni ayting. 94. Aha. 908. 55-65 dostlar egalarda mana xohlasizlar 12 oylar, xohlasizlar 8 oylar javob yurishtirishga deyapti. Aloqaga chiqamiz akalar. Akalar 2001 mana sizlarga yashilidan ko'rsatyapman sizlarga. Hop, aka qanaqa buni kaltaylari? Kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q, kraskalari bor lekin. Kraska bor. Kraska bor. Qayerdagi mashina? Chus. Chusdi mashinasi akalar 50-60% kraskasi bor. Bo'laveradi aka. Qanaqa bu dokumentlar aka? Birinchi o'rinda bituvramanmi LBG? Notarisda? Aha, motorlari qanaqa? Rasxodlar. Korobka yaxshi. Aha, hadovlarichi. Motor yog' yemaydi, korobka yaxshi, hadovlari ham zo'r. Ana sizlarga akalar. Orqa tomon afishka pataloglari. Antifriz tuyurib turgan mashina akalar, almashtirib bo'lgan. Benzinchi. Benzin yo'q. Benzin yurmaydi. Gaz anomi pechkasi ishlaydimi aka? Pechka ishlaydi. Pechkalarimiz ishlaydi o'rtoqlar. Antifriz qo'yilgan, shuning uchun ishlaydi. Javob. Bo'laveradi va akalar, mana sizlarga u orqa tomon temir betan hamda bu tomondan ko'rinishlar bor. Qani joyga bir ko'ringlar, chipolini ochingchi. Ana akalar. Pollarimiz qanaqa? Chustdingizmi mashinaniki? Ana akalar, holatlari hamda tomondan pollar, shunchachalarni qilib qo'ygan akalar. Aha. Ne mana ko'rinishlari? Ichki salonlarimiz akalar, patologlari, holatlari va bu tomondan mana sizlarga ko'rinishlari. Bo'laveradi aka. Narxini bir kelishtirib beryapsizmi aka? Arzon. Nech pul arzon? 36 million so'm kami bor. 10 million pulim bor, yangi yilgacha molim bor, sotib-sotib o'raman desangchi. Kelishaver. Kelishaveramiz. 8 milliongacha. Ayoy. Bering endi 2 million nima endi raznitsa, 2 million bilan boyib ketarmidiz? Beradi zato yangi yilgacha. Xaridor bo'lsa kelishaveramiz. Bo'ldi akalar, xaridor bo'lsa 8 million desam 10 million faqat lavzi halol joyga joy beradi-ku aka. Mol pul bo'lsa o'zingiz ham ko'rasiz esa-chi, ha? Bo'laveradi, bu ham olgan tushunaveradi o'rtoqlar, telefon qilaverasizlar. Bo'ldi aka, naqdga necha pul qildingiz? Uyda oshna og'ayni qildimi bozor? 30 million bermadingiz. Naqdga 30 million qilishdi o'sha, berilmabdi o'rtoqlar. Nomeringiz aka? 94. Aha. 137 15 77. Bo'ldi aka, bozoringizni bersin. Do'stlar, eshitdinglar-a, 30 million naqdga berilmabdi. Ko'jonim o'sha 10 million, 8 million bo'lsa, yangi yilgacha mayli ukam nasiyaga berib yuboraman deb aloqaga chiqib ketamiz.